I have less than 10% eyesight and Men faqat 10% ko'ra olaman. Xira va noaniq ko'ringan tasvirlarga qarab, ularning nimaligini taxmin qilaman. Ammo bu ko'z ojizlik Saverni ortga qaytara olmagan. I do downhill, which is a form of Tog'da pastga qarab velosiped haydayman. Oyoqni charchatmay, yarim bir daqiqalik qisqa masofaga haydayman. Juda mahorat talab, murakkab mashg'ulot. Shoh shabbalardan, toshlardan sakrab-sakrab haydaysiz. U ish izlaganda bu qiziqishi qo'l keldi. Ko'riklar uyushtirib, videolar oluvchi shirkatlar Saverning videolarini ko'rgach, u bilan uchrashishdi. I have two rare eye conditions. Mening holatim o'zi kam uchraydi. Avvalo menda albinizm bor, ya'ni ko'zlarimdan ko'p nur o'tadi va quyosh meni vaqtinchalik ko'r qilib qo'yishi mumkin. Menda nistagmus ham bor. U ko'zlarimni silkitib tashlaydi. Natijada 2 metr naridagi hamma narsa tebranib xira ko'rinadi. Shu bois bir narsaga e'tibor qaratishim juda qiyin. Saviyer har bir yo'nalishdan oldin piyoda yurib ko'radi. Remembering how big the jumps are. Sakraydigan joylar qanchalik katta? Yo'lda shoh-shabba, toshlar bormi? Yo'l chetlari qummi? Yo mustahkammi? Bilishim kerak. Hammasini eslashga intilaman. Lekin ilojim yo'q. Ba'zida yiqilaman. Qilayotgan ishimni juda yaxshi ko'raman. Bir-ikki yiqilsam yiqilibman. Bu yo'limga to'siq bo'la olmaydi. Saviyer kelajakda bu mashg'ulotni haqiqiy kasbga aylantirmoqchi. Hozircha boshqalarni ruhlantirish niyatida. Some people have come up to me saying that it's ko'rish qobiliyati zaiflashgan yoki biron sabab bilan nogiron bo'lib qolgan odamlar kelib, mendan ruhlanib velosiped haydashga jazm etishayotganini aytishadi. Men ularni ruhlantirayotganimdan juda xursandman.